Assalomu alaykum, assalomu alaykum hurmatli obunachilar. Sizlar bilan Dragon va biz o'yinni boshladik. Bugungi videomizda bizlar Adin blok, ya'ni bir blokni o'ynab yuraveramiz. Faqat biza kuchli bazalar qurishimizga to'g'ri keladi. Mana orqamda turgan, mana ichida turgan skeletga o'xshagan emas. Kanalga o'tib obuna va like tugmasini bosib qo'yish esingizdan chiqmasin. Bolalar, короче, shu uyni o'yining oxirigacha 100 ta bo'laylik. Agar shu 100 ta bo'lgandan keyin bitta shartim, bitta narsam bor aytadigan. Qaranglar. Men Rekerning aytgan so'ziga qaraganda, nima deydi? Bolalar, nima desam bo'ladi? Короче, Minecraft 18.1 versiyada yangi bir mod, короче, bir maxluq bor dedi. Ana shuni kechasi chiqadi deydi. Kelar, agar подписчигim 500 ta bo'lsa, shu versiyani o'ynab ko'raman. Bir o'zim emas, endi ukam bilanmi, do'stim bilanmi, birov bilan o'ynab ko'rishga harakat qilamiz. Shu narsa rost yoki yolg'on ekanligi. Unaqa bo'lsa videoni boshlasak ham bo'ladi, kechiktirmasdan. Ana yomg'ir ham yog'ib ketdi. Kechikirdimi? Ya ya. Basharangga yop. Sehrlangan yana. Oho, bolalar, короче. Qaramanu men seni. Ikkita udarda qirib yubordim, ha. Ikkitami, uchta udar ketdi. Unaqa qiynamas aka. Bolalar, u qiynamas diyor. Temir, let's go. Basharasiga yog'ib tez-tez qoch tez-tez. Hamma joy dabdabasini chiqarib yuboradi hozir. Tushamiz. Blok qo'y, blok qo'y. Basharangga ham tushib ketdim men. Blokni qazi. Basharasiga yog'ib bloklarimni dabdabasini chiqardi. Basharangga yog'ib. Shu Vardenning narsasini yomon ko'raman. Ha, nimaga chiqqanini bo'ldi, bildim, bildim. Men uni o'tirib qo'ydim-u. Shunaqa Varden narsa chiqqan akaga o'ldirsang bo'ldi, u chiqadi. Tomir bosib ketadi. Men seni uyga qo'y deganim yo'qman. Demak, mana shuni bitta qo'yib qo'ysam ham bo'ladi. Kallani ishlashiga qaranglar. Va ukam, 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 ukam. Kechirasiz, kechirasiz. Assalomu alaykum. O, full uniki. Hozir men buni tekis zarbada yiqitib yuboraman. Maqa qora kiyib olsa bo'ldi. O, ukamni yiqitdim. O, let's go bo'ldi. Oltin branya. Oltin branya deganda ham full branya bo'lmasa ham qaranglar, zato normalniy deb ayta olmas ekanman. Kiymaganim yaxshimi? Qaranglar. Six, oltindan bo'lsa ham zato sal sal bo'lsa ham nimasidir borda. Boriga shukr qilish kerakda bolalar. Okey, bolalar. Короче, basharangga ham yana Vardenga narsa chiqmadimi? Bolalar, bugungi videoda o'zi shit yashashim, nima deydi, shitni yasashim kerak edi. Hozir bir narsa bo'lyapti. Hozir 5 daqiqa. Bo'ldi, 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 to'g'rilab oldik. Okey, mana shuni ham bitta qaziymiz, qaziymiz. Tezroq qazi, mana shu narsani yo'qotish kerak, bolalar, короче. O. Shunaqa. Agar ana shunda bitta narsa chiqsa o'ldiraman faqat. Okey, bolalar. Ana, ana. Faqat va faqat endi qazish qoldi. Lopatka. Mana shu menga tashlab keting, mana shu menga tashlab ket, tashlab ket. Tashlab ketdimi? Yo'q, qurumsoq aka. Yo'q, bola tumib ketibdi. Uyda zombi spam bo'lmagan, yaxshi. Okey. Men uxlab bo'lmayapti, ha, endi. Voy, yonimda bosib ketgan ekan. Uyda nimaga kravat chetiga qaramaydigan insonman men? Vardenni narsalardan asarim qolmadi. Okey, bo'ldi. Короче, qaziymiz polni. Tur faqat qazish kerak. Ey, yo'q, ket. Boya lapatgan qumsoq qoldirib ketmadi. Короче, bo'ldi. Yaxshi ham skelet chiqmadi. Chiqqanda va qaziymiz buni. Okey. To'xta. Nima men mana shunaqa qilib, mana qilib qo'yarsamda, qo'limda blok ishlayverami? Blok. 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 Qo'limda o'xshashdan bo'ladi. Nima bo'ladi shu bilan? Yo, tuqum otaman men. Ana, ko'rsangiz to'g'ri manzilga yetib boradi. Nechta o'qim bor? 30 ta o'q. Bo'ldi, короче, o'q bo'yicha birinchi o'rinni olgan menman. 35 ta o'q. Va nima degan narsa-yu bu? Yana nima? Ishlaman. Birinchi. Seni. To'xtanglar. Crafting table va bitta yo'q. Yo'q, to'xtat, birdaniga vay. Qo'rdim. Ana o'ramiz. A, ochar padaringga la'nat. Короче, bitta. Bu qanaqa qilib yosiladi? A. Tushib boramiz. Rahmat. От души. Yordam etganingiz uchun deydi. Uy to'xtab, bu yerda ha, va deb qo'ymayman dema. Bo'ldi, keladi. Ana. To'xtab, bundoq qilib turib qo'yib. Ana mo'jiza. Okey, deydi-yu. Nechta temir bor? Pishaversin. Yo, bo'ldi, buni orqasidan boramiz asta. Tepamiz, mana. Kelar, buni bunga pishirib olamiz. Bunga bu, endi bu. Yana bittasi bor, o'zidan qo'yib yuboraylik. Okey, 9 daqiqa hech narsa emas. Zato oltinim ham bor. Oltinni nima qilsang bo'ladi? Lapis ham bor, lapisni nima qilaman men? Короче, bo'ldi. Bu yerdan qolsak, tak, bu yerda narsalar. Bu yerda ham yo'qishga hech narsa yo'q. Yoqqan rosa Bor ekan. Ko'mir. Okey. Jigar endi to'g'ri uchun ikkita bor ekan. To'g'ri shunlarda endi faqat odam. Bo'pti-yu bular. Jigar deb yurgan paytimda. Yo, bo'ldi. Okey. Bittada pishib tashlabdi. Okey, oz bittagina qoldi. Okey, bitta nima deysiz? Ey, hech narsa yasamayman. Okey, bizlar crafting table o'tamiz. Va bolalar bizga bitta sheet kerak. Da. Ana, sheetim qani? Sharasiga ham grafika buzilib ketgan ekan. 11-daqiqadan salgina o'tdi. Keyin bo'yinga javob bor. Fardeniga ham. Sunduq nimaga chiqmayapti? Voy, faqat voy. Voy dani bola dedi-yu. Bekor aytdim, Lipboyga javobim bor deb. Yaxshi shuni masalan tushib ketib qolmadi ostiga. Ostiga blok qo'yganim yaxshi bo'lgan ekan. Lipboyga javob deb aytib qo'yibdi. Bola hozir Lipboyim chiqib ketar edi-yu. Ostiga yaxshi ham blok. Bola faqat bitta narsa esdan chiqmasin, ostiga blok qo'yib o'ynash. Короче. Yep. Pishiring oyog'im. Ya menimcha tushib ketdi yo ko'prog'i. Bu narsalar nimaga men bu yerga qo'ydim? O'qlarim qayerda? O'qlar joyidami degan savol bor. O'q. O'qda o'q qani? Короче. Короче, bola kelib bu yerdan bunaqasiga sunduqlarni boshqa joyga ko'chirmasam bo'lmas ekan. Keyinlar birdan u sunduqlarim narsalar yo'q bo'lib ketmasidan shunaqasiga bir, 2, 3, 4 ta ekan. To'xta. 1, 2, 3, 4. Bolalar. Men faqat Fardenga aytdim u narsani. Farden emas, men Creeper eshitdi-da. Va o'zi o'lganda ham mayli edi. Narsalarimchi? Shuncha yiqqan narsa bir tiyin bo'ldi-da. Yopib ketaveramiz. Na iloj. Voy bola, ko'p narsani yo'qotdim. To'xtada. Ko'chadan oldin. Okey. Va bola, bu yerlarga ham tushganlar bor. Bu ham sunduq chiqar. Va bola, hozir 5 daqiqa o'yin ham уже yakunlanib qoldi. Iltimos kanalga obuna bo'lib, like tugmasini bosib qo'yish esingizdan chiqmasin. Sizlar bilan Dragon.